Mehmonlar, hurmatli davramizda bugun sizlar uchun xizmat qilayotgan hurmatli ijodkor singlimiz mana shu vohamizda, viloyatimizda, respublikamizda o'zini o'rniga, o'zini ovoziga ega bo'lgan ajoyib umidli singlimiz biz davramizga taklif qilamiz. Nodira begimni sizlarni chiroyli qarsagina bilan taklif qilamiz sizlar. Marhamat Nodira begim, davramiz siz uchun muntazir. Chorbog'i bola, I'm sorry, girl.